Assalomu alaykum azizlar. Futvikning navbatdagi soni uchun ko'chaga chiqdik. O'tgan haftada hamyurtimiz Jasur Yaxshiboyev jamoasini o'zgartirdi. O'zbekistonda 3 klub bor va har birining logotipi tepasida yulduzchalari bor. Hozirgi kundagi Neftchi qanday ahvolda? Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. Superligadan birinchi ligaga tushib qoldi. Ko'p tajribali o'yinchilar komandani tark etdi. Sistema buzildi. Любой командада muammo bor. Neftchi bu brend. Bitta savol menga berdim. Siz ham Neftchida o'ynadingiz. Mana rasmlarni ko'rib, u tepada yo'q. Men tak adashib keldim. 2006-yil 9-iyul oqshomida u maydonni boshini egib, qo'lidagi sardorlik bog'ichini yechib tark etdi. Qo'rqmadi. Kalla qo'yishgan qo'rqmadi, chiqib ketishgan qo'rqmadi. Chempionatinga ham dedi. O'sha oltindan bo'lgan kubogingga ham dedi. Chatta chiqib ketdi. Assalomu alaykum azizlar. Futvikning navbatdagi soni uchun ko'chaga chiqdik. Navbatdagi sonni suratga olish uchun. Hozir karantin 2-chi marta hamma uyida, deyarli hamma imkon qadar ko'chaga chiqmaslikni biz ham sizga maslahat beramiz. Ahvol juda ham yaxshi emas. O'zingizni ehtiyot qiling. Futvik har hafta e'tiboringizga havola qilinyapti va bu juda zarur deb topganimiz uchun biz ham ko'chaga chiqib mana shu suratga olish ishlarini olib boryapmiz. Demak, Futvikning bu sonida ham yetarlicha xabarlar bor, balki odatdagidan ko'proq futbol xabarlari. Shuningdek, Farg'onadan intervyuimiz, reportajimiz bor. Demak, ketdik Farg'onaga. O'tgan haftada hamyurtimiz Jasur Yaxshiboyev jamoasini o'zgartirdi. Mavsumni Belarusda boshlagan sobiq paxtakorchi endilikda Soligorskning Shaxtyor klubida to'p tepadigan bo'ldi. Talabalar jamoasi deya ta'riflanadigan Energetik BGU Belarus Davlat Universiteti klubini Jasur yulduz sifatida tark etdi. Belarusda u mavsumning eng katta kashfiyoti deya e'tirof etildi. Biz birinchi davra statistikasiga to'xtalamiz va deyarli har bir ko'rsatkich bo'yicha kuchlilar safida Jasur borligini ko'ramiz. Belarus ligasida statistikani yuritadigan Instat kompaniyasi ma'lumotlari bu. Demak, boshladik. Davraning eng yaxshi futbolchilari 10ligi. Reytingda Yaxshiboyev 8-o'rinda. Darvoza tomon eng ko'p zarba bergan futbolchi Jasur Yaxshiboyev. 54 zarba, 9 gol. Liganing asosiy zambaragi Aleksandr Nayko ham ortda qolib ketdi. Hujumni xavfli qiladigan hal qiluvchi uzatmalar. Bu borada ham Yaxshiboyev kuchlilar safida. Uning jamoasi golga tortadigan vaziyatlar sodir etish bobida ligada 4-o'rinda. Xuddi turnir jadvalidagi o'rni kabi. Va albatta, bunda hamyurtlarimiz Jasur Yaxshiboyev va Shahboz Umarovning hissalari bor. Darvoqa, ogohlantirishlar soni bo'yicha ham Jasur yetakchilar safida. Jasurga xos bu. Birga bir qolganda raqibni aldab o'tishga belaruslik futbolchilarining ko'p ham xushi yo'q yoki jur'ati yo'q. Jasurda esa jur'at, tavakkalchilik, qo'rqmaslik vagon. Aldab o'tish bobidagi statistikaga bir qarang. Ana shunaqa. Endi Jasur 4-o'rindagi jamoadan 2-o'rindagi jamoaga o'tdi va dastlabki o'yinda yoq chiroyli gol urdi. Endi u chempionlik va Yevroligalarda o'ynash uchun kurashadi. Milliy jamoadan chaqiruv olsa ham ajab emas. Olg'a Jasur. Mavzuning desertiga esa yana bir hamyurtimiz Shahboz Umarovning super goldan bahra oling. Bu yigit Jasurning soyasida qolib ketmadi. Услышали, посмотрите, что он творит! Какой гол забивает Умаров! Вот это да! Mavsum avvalda asosiy tarkib o'yinchisi emasdi, onda-sonda asosiy tarkibda tushib turdi, o'yinlarda keyin almashtirildi, lekin mavsumda 2 bor Bate Energetikdan yengilishida Shahbozning ham ulkan hissasi bor. Jumladan 2-chi o'yinda mana bunday super gol bilan hissa qo'shdi jamoasi g'alabasiga. Yashasin. O'zbekistonda 3 klub bor va har birining logotipi tepasida yulduzchalari bor. Bu 3 klub Neftchi, Paxtakor va Bunyodkor. Mana shu 3 klubgina yulduzchalarga ega. Bu yulduzchalar 5 chempionlikka bitta yulduz beriladi. Bilasiz, Paxtakorning chempionligi 2 yulduzchaga yetarli,
Neftchi va Bunyodkorniki bittadan. Nega bu gapni boshladim? Neftchi ana shu yulduzchalarga ega O'zbekistonda 3 jamoadan bittasi. Ana shu klub hozir qanday ahvolda? Albatta u Superligada emas. Uning mavqei hozir juda ham past darajada. O'zbek klassikosini muxlislar ko'rmay qo'yganiga ham ancha yillar bo'ldi. Neftchining shonli o'tmishi hozirgi kunidan ancha baland. Hozirgi kundagi Neftchi qanday ahvolda? Biz Qirg'uliga Neftchi klubi qarorgohiga tashrif buyurdik va bosh murabbiy Abdusamad Do'rmonov bilan suhbatlashdik. Tomosha qiling. Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi, endi o'tgan 18-yil Neftchi Superligadan birinchi ligaga tushib qoldi. Ko'p tajriba o'yinchilar komandani tark etdi. Endi qolgan bolalar hamma yoshlar, yosh bolalar. Birinchi boshida, birinchi majlisda tushuntirib berdim. Neftchi bu brand. Brand. O'zbekiston futbol bo'yicha bu brand komanda. Bosim qotdi. Ответственность boshqacha. Ну psixologiya tomonidan, birinchi o'chirib psixologiya tomonidan ularni o'zgartirdik. Har bitta o'yinga tayyor bo'lish kerak. Faqat g'alaba uchun chiqish kerak maydonga. To'g'ri, o'yin har xil bo'ladi, но настрой bilan psixologik tayyor bo'lsa oson o'ynash. Analizirot qildik, ikkinchi davrda ancha bollar qo'shdi. Ancha nima uverenni bo'lib qoldi. Har bitta o'yinga chiqyapti, ko'zi yonyapti. Ko'zi yonyapti. O'sha bizga katta plus bizga. Bu yil endi shunaqa bo'lib qoldi, endi sezon qishda tayyorgarlikda o'sha maqsad yana kuchaytirish. Yana kuchaytirish. Pashti tayyor edi bolalar, no endi shunaqa bo'lib qoldi, pandemiya bo'lib qoldi, endi 3 oydan beri biz nimadan rejimdan chiqib ketdik. Bu xudo xolasa yaxshi bo'ladi, men bolalarga ishonaman. Ko'ryapman, o'sha qanaqa vazifa qo'yilgan bo'lsa, ular tayyor, tayyor. Menimcha, meni fikrim katta nima bo'lgan? O'zgarish bo'lgan. Ko'p o'yinchilar kelib ketib, nima deydi, как текучка кадров. Ruscha, да. Текучка кадров. Murabbiylar ham. Murabbiylar ham, o'yinchilar ham ana oldin o'ynagan paytda, keyin yordamchi paytda biz boshida kastyak komanda bo'lish kerak. 5 ta 6 ta tajribali o'yinchilar bitta joyda 3 yilmi, 4 yil, 5 yil o'ynayaptimi, уже ancha kastyak komanda bo'ladi. И keyin sekin-sekin qo'shsa bo'ladi. 2 ta, 3 ta, 4 ta o'yinchi. А bu safar 15-16 futbolistlar har yil almashtirib, unaqa komanda bo'lmaydi, bo'lmaydi. Stabilni bo'lish kerak, stabilni sostav. И yaxshi o'yinchilarni ba'dan yoshlarni qo'shib, sekin-sekin yoshlar ham kattalar bilan orasida ochiladi. Sistema buzildi. O'sha Sarkisyan paytda butun bir tizim buzilib ketdi. Buzilib ketdi. Mana Sarkisyan paytda biz yordamchi edik. Men, например, yoshlarga javob berardim. Dublyaj sostavga hamma mana yoshlarni qishda hammani ko'rib chiqib, hammani yozib ko'rardik, keyin 3 ta 4 ta olib qolib, dubl yoshlarga o'tkazib, i sekin-sekin ularni tayyorlardim. 1-2 yil ichida 1-2 ta yaxshi o'yinchilar asos sostavga o'tkazardim. Asosiy maqsad o'zimiz bolalarga e'tibor. Vertikal bo'lish kerak. Yoshlar dublirish sostav, keyin asosiy sostav. O'sha bog'liqlik yo'qoldi. Ha, yo'qoldi, yo'qoldi. Keyin o'zgarib ketdi, endi boshqa rahbarlar keldi, boshqa trenerlar keldi, ularni boshqa yo'li, o'sha sistema yo'qolib ketdi. Hozir buni tiklash uchun harakat qilyapti. O'sha obязательно o'sharni qilish kerak, ko'rish kerak. Bu biz hozir Pro Ligada unaqa vazmojimiz yo'q. Endi o'sha paytlarda Super Ligada o'ynaganimizda komanda ancha vazmoj bor edi, ko'rardi. Hozir
Zayavishni joylar ham 25 ta futbolist o'sha bir pro ligada. O'shanga qarab biz uje ancha nima qilmayapmiz. Ну, maqsad mana yoshlarni tortish kerak. Hammaga ishonch bildiryapmiz, ну, futbol shunaqa narsa, hamma o'ynab ketmadi, ну, 2 ta 3 ta qo'shilsa asos sostavga qancha nima bo'ladi. Yo'q, yo'q. Ma'lumiy tomondan menimcha yo'q edi. Bu endi doim o'sha savolga bitta javobim bor. Lubboy komandada muammo bor. Kattami, kichkinami? Bizda ham bor. Ну, sekin-sekin to'g'rilaymiz. Xudo xolasa, yaxshi o'ynasak, yaxshi rezultat ko'rsatsa, komanda bu ham yo'qolib ketadi. Mana o'tgan yil bor edi, bu yil hamma qarzni nima qildi? Yopildi. Lubboy davlatni oling, Lubboy davlatni eng qiyin bizda pro liga, Ispaniyada segunda, Angliyada championship. Eng qattiq futbol ana shu ikkinchi hisoblanadi. Tayyormisizlar? To'g'ri, tajriba kerak. Ну, yugurmasang, harakat qilmasang hech narsa bo'lmaydi. Har bitta o'yin jang. To'g'ri, Superligada har xil komandalar bor. O'rin masterstvo baland, o'yinchilar ham masterstvo baland, bu pro ligada boshqacha. Faqat jang. Men tushunaman balishlarni. Ko'pchilik endi hozir balishlar ham eski balishlar ham uncha qolmadi. Ko'pchilik yosh bolalar endi ko'pchilik ko'rmagan biz o'yinimizni, qanaqa nechta oldin o'yiningizni. To'g'ri ular eshitdi, ну, eski balishlar biladi. Nevchi qanaqa darajada o'ynagan. Ну, и o'yinchilarimiz, mana ko'pchilik o'yinchilarimiz olsak, hamma 98, 99, 2000-yil ular qattan ko'radi. Ну, informatsiya bor hozir, realni ko'rmaganda, ну, bitta savol menga berdi. Zamnevchida o'ynadingiz. Mana rasmlarni ko'rib, u tepada yo'q. Ha, tak, adashib keldim. Adashib keldim, mana shu yerda 10 yil qolib ketdim. Ну, hazil bilan yo'q, endi o'ynadik, vaqt o'zimiz vaqtida o'ynadik, mana darajaga chiqdik, mana yulduz ham bor, mana nimada. Endi sizlarda navbat, mana ikkinchi yulduzni sizlarga biz qoldirdik. Davay, harakat qilinglar. Futbol O'zbekistonda yulduzi bor jamoa ikkitagi bor yo'q. 3 ta bo'ldi. 3 ta. Ну, biz birinchi. Nevchi birinchi. 5 ta, 5 marta birinchi biz. Keyin Paxtakor. Bo'ldi. Keyin Bunyodkor ham bo'ldi. Mana Lokomotiv ham уже yaqinlashyapti. Birinchi aytdim, psixologik podxod bo'lish kerak. Gapirish kerak, o'rgatish kerak. Shu bu faqat Manetda 70-80% psixologiya, duh pobediteli bo'lish kerak. Psixologiya pobediteli shunaqa nima bor. O'shanga biz e'tibor beryapmiz. Xudo xolasa harakatda biz, ну, bolalar birinchi o'ziga ishonish kerak. Ishonish kerak. Vazifa qaytish qo'yilganmi shu yilning o'zida? Обязательно. Birinchi vazifamiz o'sha qaytish, ya'ni Superligaga. Hozir biz hamma biz trenerlik shtab, o'yinchilar bitta maqsad. Qaytish, qaytish, Superligaga qaytish, endi kurash qilish kerak. Turib meni bir mavzu qiziqtirib qoldi. Sportchilardan, futbolchilardan siyosatchilar chiqqanmi? Ha, chiqqan. Bu borada biroz ma'lumotlari bor hamyurtlarimiz gap nimadaligini bilishadi. Misol uchun Kiyev meri Vitaliy Klichko yoki Filippin senati sport qo'mitasi raisi Emmanuel Dapidran yoki o'zimizning til bilan Manny Pacquiao. Ha, futbolchilardan ham bor. George Weah 2018-yildan buyon Liberiya davlati prezidenti. Yana bir qiziq shaxs Kaxaber Kaladze ham siyosatchi. Gruziyada vazir o'rinbosari
energetika vaziri bo'lgan. 2017-yildan esa poytaxt Tbilisi shahri meri. Qizig'i Jorj Vaya ham, Kaxaber Kaladze ham Milanda porlashgan. Berlusconi ta'sirimikin, mana sizga mer bo'lsa-da, oddiygina Kaladzening rasmi. Bizning rahbarlar o'rgansa bo'larkan. Ortda qolgan haftada bir sana. Ropporasi 10 yil avval 11-iyulda Ispaniya jahon chempionati finalida Niderlandlarni yengib, jahon chempioni bo'lgandi. Ana shu sanani, ana shu o'yinni yodga olamiz. Was it? No, it's broken for Fabregas. Now it's Iniesta. This is it. Dünyanın en zor ligası deb etrof etiladigan Angliya Premier Ligasida 27 yoshda debyut qilgan Jamie Vardyga Leicester 100 goli uchun nomli haykalchani topshirdi. Leicesterning chempionligiga ulkan hissa qo'shgan forward hozirda ham jamoasi yetakchilar orasida yurishiga hissa qo'shyapti. 2006-yil 9-iyul oqshomida u maydonni boshini egib, qo'lidagi sardorlik bog'ichini yechib tark etdi. Oltin kubok yonidan o'tayotib unga qayrilib ham qaramadi. O'yindan so'ng 24 yilda ilk bor jahon chempioni bo'lgan italiyaliklarning quvonchini ko'rmaslik uchun g'ururi tufayli va ehtimol kumush medalga tupurib qo'ygani tufayli ham u maydonga mag'lublarga atalgan medalni olgani chiqmadi. 2006-yil eslanganda Italiyaning chempionligidan ko'ra ko'proq Zidanning jamoasini finalgacha olib chiqqani, braziliyaliklarni yanchib tashlagani, Buffonga Panenka uslubida gol urgani va Materazzini kalla qo'yib ag'dargani yodga tushadi. Har holda menda shunday. O'sha zarba Zidanning futbolchilik faoliyatidagi so'nggi zarba, o'sha oqshom so'nggi oqshom edi. Chiroyli zarbadan chiroyli golga. 6 yil avval 28-iyun kuni James Rodriguez Uruguay darvozasiga mana bu super golni urgan. La rescata Ben, la baja, James Rodríguez girando, golazo, taque, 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 gol, gol, vino, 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 gol de Mundial. Va yil oxirida u FIFA tomonidan beriladigan Puskas sovriniga ega bo'ldi, eng chiroyli gol uchun. Yana bir golazo, Torinoga qarshi o'yinda Cristiano Ronaldo va nihoyat jarima zarbasidan gol urdi. U bu golni urish uchun bundan avval 42 urinishni amalga oshirgan edi. 42 urinish, 42 jarima zarbasi. Va nihoyat 43-chi urinishda u jarima zarbasidan gol urdi. Darvoqa jarimadan gollar urish bo'yicha zamonamizning ikki buyuk futbolchisi daholari qanday ko'rsatkichga ega? Mana bu statistikani tomosha qilishingiz mumkin. Ronaldo biroz oldinda. So'nggi xabarimiz futboldan tashqarida. Barcelona sudda Neymar ishi bo'yicha Santosni yengdi. Santos Barsadan 61 million 295 ming euro talab qilayotgan edi. Sport arbitraj sudi Braziliya klubining da'vosini inobatga olmadi. Aksincha Santos Barsaga sud xarajatlari uchun 20 ming Shveytsariya franki to'laydigan bo'ldi. Santos mag'lubiyatni tan oldi. Kim bu ishda qalloblik qilgan? Bilmadim-u, lekin tinchgina yakunlangani rost bo'ldi. Futbolning navbatdagi soniga siz uchun tayyorlaganlarimiz mana shular edi. Karantin vaqtida uyda qoling, o'zingizni ehtiyot qiling. Ha, tushunamiz, oson emas. Moddiy ta'minot masalasi ham qiyin. Kunlik, kundalik daromad topadigan odamlarga, oilalarga juda ham qiyin. Barchamizga rizqimizni yaratganning o'zi yetkazsin va sog'-salomat qolsin. Tavsiyamiz, sizda COVID-19 bormi? Yo'qmi, imkon qadar boshqalar bilan kontaktdan qoching. Imkon qadar qo'shnilaringiz bilan ham so'rashmang. Ayniqsa qo'l berib so'rashish, juda yaqin kelish va menga o'xshab niqobsiz yurish yaxshi emas. Men darhol taqib olaman, atrofimda hech kim yo'q. Buyumlarga, ko'chadagi umuman narsalarga qo'lingizni tekkizmang. Siz bu tavsiyalarni juda ko'p eshitgansiz, hammasini yaxshi bilasiz. Keling endi jiddiy qaraylik. Ahvol juda ham tang bo'lib qolmasin. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Keyingi haftada uchrashguncha.